Assalomu alaykum. Hop, davom ettiramiz. Biz yog'och materialini berib bo'lgandik. Buni taylinglarini ozgincha kamaytirdim. 2 2, 4 ga 4 qildik. Hop, biz black marble. Endi marble'ni qidirishdan oldin bitta lestnitsalarni, ya'ni zinalarni ko'rsak bo'ladi. Hop. Mana sana. Mana qanga. Vot. Ko'rayotgan bo'lsanglar. Menga ko'proq yoqqani mana bu bo'ldi. Oq, oq, sariq aralash marble. Ya'ni naqa ruscha nomi joyonaqa ismi kelmadi cho'ta. I usti tekis yog'och qildik biz. Hop, buni black emas, marble'ni o'zi qilib qo'yamiz. Tak, no, maps general'dan bitmap. Bitmap'dan tak marble kategoriyadan. Shunda mana mana bor bizda. Bu joy anaqa. Hop. Sarg'ish aralash. Ana qadur. Antrasio. Tak, Muhammad chi. Ot mashini berib. Shunga berib ko'rsak mana. Tak, mana qadur. Undan oldin bitta buni chamferdan oldin anvarab tashab turli yer turib. Hop. Mam qismlarini to'g'rilashimiz kerak bo'ladi. Mana mam qismlar. Tak. I yo to'g'ri. Mamlar. Xullas, mamlar hammasini tekis qarshimizga kelib buni o'ziga aylantirib, hammani bitta pack normalize qilsak. Вот. Hammaqa narsa atak mamma qismi bizlarga cho'zilib ketib qoldi. Chamferroq tashab turamiz. Hop, xuddi shu qismini o'zini ushab, trizon botib kelamiz. Tak, rizomda mana mana bunday bersak, mana bu qism tortilib ketib qolgan mana. Hop, o'sha qismidan bitta kesib olsak ham atak yomon bo'lmaydi. Mana kesdi. Ha, ikkitaga ajralgan bo'lib ko'rina qolsa mana shu yerda. Yetdi mana. Tak, i mana bu yerda mana qismi. Bitta tanlab you are nima? Mana qatib. Vot, mana mana shu. Yetdi. Tak, bu qismini ham bundoq kesamiz. Yo tomonini ham bundoq kesamiz. Tak. Hop. You are deymiz. Tak. Bundan tashqari mana bu qismi bor bizda, bu qati. Ha, vot, mana mana buni. Bundoq kesib yoramiz. Bundoq kesamiz. Bunda to'g'ri bo'ladi. Baholisi.
Yani ya, doğru kesemiz. You, a, a, a deyip durup bir iki mertte nefesini versin. Tek mamun ya. Good. Mən tek yerləşdik hamız. Çıraylı bu. Nəxəsi. Ctrl S. İndi yerləşib başqaça olardı. Good. Mən. M. Bunu bizə tək 05-ə 05 desə. Bu yer bu nəxə. Kitapta ni tovo. Tak. Chamfer alamos. Copy. Chamfer ramon game beramos. Paste instance. Group. Tak mana shu kesilib qolgan joyini ichkariga extrude borsa bo'larkan. Açıp şimdi stick bolalı. Okey. Evet, bana stick'i bulamadım. Chamfer'a uçmaz 1 mm. Anladım. Allah'a da make unit durup 1 mm desem fix etten tak uniformdan kuatge otup 0B desem no atak 25 ham yeterken. Ben şun 0B. Evet, bana stick tayyor. Kameraya otup. Yani 0505 kıyanımızı yemedi. Hop. Oh, umuman bunu uzun yanına kılca. Yevar yanı yanıyor. Yevar. Tak, M. 2-2. 2-2. Belki 5-5. Yok. 4-3. Düzey. Bolarken. İ 90 gradusga aylantiramiz. Mana. Teksturamızı 90 gradusga aylantirdik, to'rga to'r. To'rga to'r. Vot, endi undan kopya. Tak, bizga roughness kanal, roughness bu gloss bunu. Tak, bizga beramiz. Reflection kanalıge ve şu turşudun üstüde output yardımı da invert kılamız biraz bunun bunge bana ucu nakası buldu tayyar i
bunu nakasın alıp inverte otuzup bunu reflection gloss gibi veremiz. Gloss gibi verse yine adeti haletiye kayıttı. Level color map bunu bunda alıp user smooth noksi. Bar tayyor. Yaltillashini ko'rishimiz kerak. Atak buni mana bu tag qismiga ham bersak qani nima bo'lar ekan? Vot. Nu yomon emas. Shunga naqacha unaqa sezilmadi chunki mana bu yerda buni darajasini 25 desam 35 desam mana seziladi. Mana yaltillash paydo bo'ldi. Kameradan bittada mana yaltillashi bor. Xo'p, buni bumpga tak tak yoki mana shu turishini o'zida bilan polni olib tashab yoki mana buni olib tashab mana shu bitta o'zidan bitta glansiv yig'ib qo'ysam ham bo'ladi. Yaxshi, endi ozgincha kontrast vot dedi, chiroyli kontrastdan keyin ancha uncha chiroyli narsa chiqyapti. Вот. Амма. Edit poly text vardı. Ama alt taşısam aşağı text. Chamferde. Ana edit poly. Fakat bu bize de sal rengini oqartirishimiz kerak. Material kolonu color correction de 200 0 15 başkaca. İli idisi qora bo'ldi ve mana buni 5 deyman. Boshqa chaqirish. Hozircha kontrast o'xshatib turamiz. Tak. 1 qora. Tak, 1 emas, 5. Versi вот 15. Color correction monochrome o'tkizsa вот ranglarni o'ldirdik. Saturation no 15 emas 25 balkim 50. Tak. Ne? Loski berilichi. Вот. Ani bitti. Render. Oramız render'ı. Evet.
dik var. Вот mana. Kontrasti 0 5 desek 0 5 desek ham ancha muncha yaxshi narsa chiqadi. Вот. Level. Yon. Reset level. Qolgan narsa o'zi shart emas. Mana shuni o'zi yetadi. Yo, polga taqalib ketadi. Azgincha mamu qismlarida anu yorug'li bas yetishmayapti to'g'risi negadir. Xo'p, men olib tashlaymiz, kerak emas. Mamu o'zidan ko'taramiz maksimal. Ta'sir ko'rsatar ekan. Normal. Normal yuray normal bilan ulaymiz. Buni desi bot. Yaxshi. Glossi 0.85 deymiz. Yanush yo'qoldi. Am tepa qismida yanush bor ekan. Tepa qismidagi yonishi. Tak. Buni davay. Nafasiga. Bayrak. Yonilchi. Nol beş. Se. Anoji yanlış yok aldı. Tak. Ana bu. Nol se bunaka. Bir de se bunaka. Nol beş de se bunaka. Tak. Otuz. Elli. Taji yok. Otuz. Elli. Yirmi beş. Beş. Otuz.
Yorulara boğurgan yaxşı. Mana, bunu manba kısmından yine de karanlık okusayım. Ne kadar sarkış renk var yoksak kurbantı. Normal. Bana krom. 50 bu. 25. Öyle. Seguir render bossy.